yaşa sağlık. Dinle dur bağın ağlanma canımla. Ana canım onun bana. Assalamu alaikum. Marhamat, davramiz markaziga Nozgul onamizni lütfen taklif qilamiz. Albatta Guldiroz olqishlab turasizlar, badiiy markazimizga onajonimizni taklif qilamiz. Qarama qo'y. Jannat qo'shim onam mening. Katta rahmat. Mana shu berilgan gullarday hamesha ochilib yuring. Yuzingizdan kulgu tabassum hech qachon aramasin. Bahoriy kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. Xursandmisiz? Albatta. Mana shu jajjigina farzandlaringiz bizlarga aloqaga chiqqan paytlarda aytdilarki, ona jonimizni to'lgan kunlari, shuni chiroyli qilib yetkazib bering deganlarda biz shuni bildikki, mana shu farzandlaringiz, qora ko'zchalaringiz sizni juda ham yaxshi ko'rishar ekanlar. Aytdilarki, onajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz, chunki u kishining duolari bilan biz sekin asta voyaga yetyapmiz dedilar va albatta o'zlari yemay yedirib, kiymay kiydirib, birodan kam qilmasdan ajoyib tarzda katta qilayotganingiz uchun aytishdiki, onajonimizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz deyishdi. Ilohim Xudo xohlasa kelajakda mana shular katta yetakli insonlardan biri bo'lib, xalqimizga, yurtimizga, bobosiga, buvisiga, onasiga, otasiga foydasi tegadigan xalqimizga foydasi tegadigan insonlar bo'lsin. Kelajakda Xudo xohlasa sizlarni mana turmush o'rtog'ingizdan birgalikda umra safarlariga,
Hayat seferlerine yubarı şeklinde manası kora küzlerizi ilim nasibi röz eylesin. Kursan mısınız keyfiyatla uzun ekvet aldınız? Sağ olun, selamatın. Albatta hazır ilk tabrik sözünü manası onacanlarımızdan birinci bölü beştemizden onacan. Hanım abla bir de cürel tabrikli verirsiniz. Birin, onamıza birin. Assalamu alaikum, hurmatli mehmonlar va mehmonlar, xush kelibsizlar. Qizim, sevgisiz tiriklik andu befaraz. Mangu sharofatli maraka bugun. Qanay do'stlarim, to'ldiring qadah dunyoda sevgilar borligi uchun. Katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sherni ham bo'pladi zonajon lekin. Rahmat, albatta yaxshi tilaklaringiz o'zlaringizga hamroh bo'lsin. Albatta bizlarni mana shu darajaga yetib kelishimizning sababisi mana shu onajonlarimiz bo'ladi. Hozir onajonlarim uchun chiroyli she'r aytib beraman. Ona bor hayotda yashab kirsa hamki hatto 90-100 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandini baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tuganmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda, onajonlarimiz bor hayotda yashash boshqacha. Ilohim mana shu onajonlarimiz hamisha boshimizga sog' bo'lsin. Salomat bo'lsin deb guldiroz qarsak cholib beramiz-da. Mana bular endi hozir kim bilan sizga qizlaringizmi? Qani farzandlar, qaysi biri farzandingiz? Mana shu, mana shu ke qizim. Qani onajoningizga bitta chiroyli tabrik qilib bering. Onajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshlarga kiring. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'zi eng shirin tabrik mana shu qizchaniki bo'ldi. Mana endi jiyanlardan eshitamizmi? Qani marhamat sizdan eshitamiz. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman yangi jon. Ilohim 100 yoshlarga kiring doimo. Baxt doimo. Umrlarga bosh nasib etsin. Farzandlaringiz boshiga sog' bo'ling. Jiyanlaringiz yaxshi uyqularga kirsin. Allah'ın bortingi sorulsunda, nasıl şabıstı olacak bunu ki ya? Ne olacağımız bugün yaşki ki yarım şunam, şu kilitle malar gez, ilan yüz yaşlı erkek, şu ki domatla baktı bir yaş kızları, huzur mu gör iki de kızın ne? Bilem yaş yaş yok şunlar yok olsun. Şu an bak yaş kulla besin, ileride tüyle besin. Rahmat amaki. Ana, chasponni ham zo'rib bo'ldi hozir. Chaspon. $100. Qarsak cholib beramiz. Har bir karvon boshida bir sarbon bo'ladi. O'sha sarbon karvonlarga posbon bo'ladi. Sizga atab she'rlar yozsak doston bo'ladi.
hayotimda sarbonimsiz jonim dadam. Alamlarning qarshisida bosh egmagan. Sinovlarning qarshisida bosh egmagan. Alamlarning qarshisida bosh egmagan. G'ururlari osmonimsiz jonim dadam. Keling. Sizga ham muborak bo'lsin. Voy. Baxtli bo'linglar, bachalar. Bachalar bo'lsa, sog' bo'linglar, do'y. Sizga ham muborak bo'lsin, mana shu xonadonda bo'lib turgan ajoyib tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. To'ylaringizga necha yil bo'ldi? 13 yil. 13 yil daromi. Bir zumda o'tib ketdi endi shuni hozir 13 yil. Yaxshi ko'rib bo'lganmisiz? Izlardan yugurib yurganmisiz? Seni yaxshi ko'raman, seni olaman, sovchilarni yuboraymidim deganmisiz? Shuni aytganmisiz? 13 yil yugurib kelganman. 13 yil yugurgan bo'lsangiz, 13 yil tez bo'lgan bo'lsa 26 yil bo'libdi-ku. Hali ham yaxshi ko'rasizmi? Ibi. Hozir qachon oxirgi marta xotinjon san meni bugun ko'zimga bir juda ham bir chiroyli ko'rinib ketyapsan. Men seni bugun juda ham bir yaxshi ko'rib ketaman deb qachon aytdingiz? Har kuni degan. Qalbim gapirmaydi. Qachon aytdilar? Faqat to'g'risini ayting. Har kuni aytadilar. Bo'lmasa har kuni aytsangiz agar sizga tabrik qilish muammo bo'lmaydi. Hozir chiroyli tabrik qilib berasiz hozir. Avvalo assalomu alaykum. Qadrli kunlarimni tabriklayman. Men xudo bergan umr yoshiga shu bolachaqam ostiga shu jon baxtiga sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Atarsak jo'raylik. Hay yetdi. Hamma o'z qarasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yo'q, baxtlaringizga ko'z tegmasin. Xonadoningizga ko'z tegmasin. Mana shu bir-biridan ajib farzandlaringizga hech qachon ko'z tegmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir albatta onajon o'yang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. To'yim bilan birga yuz yosh bo'yapti. Sizlar ham tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Mayli, rahmat siz berganlaringiz uchun. Xonim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzga kiring, loyim doim ochilib, yaxshi kunlar shunday bo'lsin. Bolalaringiz baxtiga sog' bo'ling. Yuzga kiring. Baxtli bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham xumro bo'lsin. Rahmat. Endi mana qizingizdan bir chiroyli she'rimiz, qo'shig'imiz bor ekan. Marhamat qizim. To'ppa. Xorazmcha, xorazmchadan qo'yib beramiz. Qani ketdik, marhamat. Yutin batar vaqtinda gelib qoldim. Kesim geldi anarlara.